Sanatdan topdim baxtimni, mehrli yoritdim ko'ngil qarog'in, niyatim sizlarga baxt hamroh bo'lsin, yuzingiz doimo nurlarga to'lsin. Azizlar, shuning bilan bugungi doston ijrochiligi kafedrasida hisobot konsert dasturi o'z yakuniga yetdi. Bugungi hisobot konsert dasturimiz uchun umumiy fikr bildirmoq uchun so'z Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti o'quv ishlari bo'yicha prorektori Azizjon Rahimjonovich Zokirovga. Rahmat, qarshi olinglar.